Assalomu alaykum bolalar. Qani tinch yuribsizlarmi? Yaxshimisizlar? Men yana yangi video olyapman. Iltimos, bizni просмотр ko'tarilishi sal-sal ko'tarilyapti, to'g'ri, lekin bu o'zim hammasini o'zim чётко qilib videoga olyapman. Hozir turga tur o'ynaymiz. Qani yutarmikinmi, yo'qmi? Qani bolalar, go! O'yinni boshladik. Qani go, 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 go. Mana akkauntim нормальный mana. Agar like bilan подписка ayamasdan tursalaring bo'ldi bolalar, go! Qani o'ynaylikchi. Voy bale, uncha kirmaydi. Kir, kir. Kir, nima kirmaydi? Voy open. Ha. Jana jana jan jan jana. A bu kir, bu asabni buzma, kir. Harom. Kirmayapti. Opangni qiziga qo'yog'iga qo'yat qilasanmi? Bolalar ko'rganmisizlar YouTube'da qo'yog'ini yebsan degan. Yomon yomon kulgili edi o'sha. Qani bolalar, iltimos like bilan подписка ayamanglar. Men yangi youtuberman-da. Qani-ku, agar Xudo xohlasa 1K bo'lib qolsak, 1000 almas konkurs qilib beraman bolalar. Iltimos, 1K bo'laylik хотя бы. Bolalar, voy bilimcha kirmaydi. Короче, men sizlarga shu gapni aytmoqchi edim. Uzr bolalar, hozir turga tur комната da kirmayapti. Hozir yana kirishga harakat qildiraman. Qani kiradimi yo'qmi bilay, lekin asabni yomon buzarkan-da. Mana IDm. Mana bunday deb yozasizlar, bo'ldi chiqinglar mana. A bunday bunday bo'ldi, tamom bo'ldi. Kommentariyaga IDlarni qoldiringlar, sizlar bilan birga bir o'ynayman. Qanku 1001 галочка m bo'ladimi, 1001 prime 8 bo'ladimi? Menga farqi yo'q, o'ynayveraman. Bilib bo'ldi. Tushunasizlar, 1001 menga farqi yo'q, bo'ldi, o'ynayveraman. Просто так sizlar bir obunachi qilib beringlar, хотя бы mana shu videoda 50 ta layk yig'ilsa, man bu-ku mayli 100 almaslik konkurs qilib beraman. Qani bo'ldi. Shu videoda 50 ta layk va 1K obunachi, 1K obunachi bo'lganimizdan keyin, 1000 ta obunachi bo'lganimizdan keyin 1000 almas konkurs qilib beraman, farqi yo'q. Agar shu videoda 50 ta layk yig'ilsa, man 100 almas konkurs emas, endi tashib beraman kommentariyada. Endi eng zo'r kommentariya yozgan odam va IDingizni tashlaysizlar. IDingizni tashlamasanglar, man sizlarni topishim qiyin bo'ladi. Shuning uchun iltimos IDingiz va qiziqroq nima gap yozinglar kommentariyaga kirib bolalar. Go 50 ta layk, oson bolalar, qani iltimos bolalar, iltimos. Iltimos bolalar. Man yangi youtuberman, hopmi bolalar, go. Qani like bilan подписка ayamanglar, qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'yish eslaringdan chiqmasin bolalar, iltimos. Konkurs mandan sizlar obuna va laykni bosib tursalaring, bundan-da zo'r konkurs qilib berishga harakat qilaman, go bolalar. Qani поддержка ayamanglar endi, buncha bitta endi 50 ta layk va endi 1K obunachi endi sizlar uchun oson-ku. Bunday 3 ga sanayman. Qani obuna va laykni bosarmikisizlar? Qani 1 2 3. Agar ulgurgan bo'lsalar obuna va layk, sizlar zo'rsizlar. Qani go bolalar, iltimos layk bilan подписка ayamanglar. Qani bolalar, iltimos layk bilan подписка bosinglar bolalar. Man nima ko'p aytyapman bu gapni, chunki man zo'r zo'r youtuber bo'lishim kerak va agar zo'r zo'r endi 1 million obunachi shundaylar bo'lsak, man любой odaminglar bilan o'ynayveraman, farqi yo'q menga. Xohlasalar agar 100 mingta 100 mingta bo'laylik, man veb kamerani yoqib yuzimni ko'rsataman bolalar. Qani-ku, qiyin emas bu narsa. Просто так sizlar layk bilan подписка ayamasalaring bo'ldi bolalar. 100 K bo'lsalar, 100 K bo'lsak, Man yuzimni ko'rsataman, bolalar, qani-ku, iltimos, bolalar, unday qilmanglar. Qani-ku, layk bilan подписка ayamanglar. Mana ko'rasizlar, normal donat qilingan akkauntim. Qani, bolalar, iltimos. Yana eslatyapman, bolalar, uzr, yana endi aytyapman. Agar 1K bo'lsak, 1K bo'lsak, 1000 almazli konkurs qilib beraman. Agar shu videoda 50 ta layk yig'ilsa, 100 almaz, kommentariyada eng qiziq kommentariya yozgan uchun narsa tashlab beraman yoki 100 almaz tashlab beraman. Qani, ko'p, bolalar.